Bugungi videoda biz Lionel Messining Liverpool darvozasiga 2019-yilda kiritilgan gol eslaringizda bo'lsa, Alisson Becker'da to'g'rigina burchaga kiritilgan golni qaytarib ko'ramiz. Buning uchun treningga kirib free kickga kiramiz. Agar qancha tezdirsak, shunchalik video tez tugaydi. Unda проверим dedik. Önce şu noktalardan şu noktadan urgan. Bence iyi. Olise. Olise bilan kiritib qo'yaveramizmi? O, ana. Olise bilan ham kiritib qo'yamiz. No, bizga Lionel Messi kerak. Albatta Messining kartasi bo'lishi kerak. Endi Messiga o'tamiz. Menimcha katta ehtimol bilan free kick. Xo'sh. Mana shu nuqtalarda yo'q. Shehridan urganda. To'pni Messiga beramiz. Hop. Messi tayyor. Sekinlik bilan ket. Ana. O'zi qilgan ishni bu qila olmayapti. Hoş. O. Video çoğaldı değil mi de? Yo'q, qoyil. O'yinda qaytara olmagandi. Futbolda pishak qolyapti dedik. O salgina, ozgina yetmay qoldi. Kanalga ko'p bo'ladimi? Gum. Foydasi yo'q. Baribir biz qaytarishga harakat qilamiz. Xo'sh ket. Sal ko'tarsak ketib qolsa, sal tushirsak bo'lmasa, ket. Mana qaytardikmi? Qaytardik. Mana shu bilan video ham tamom bo'ldi. Ko'rgan bo'lsangiz like, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha